Aziz tomoshabinlar, salom Moskvadan. Men sizlarga hozir jigardan tayyorlangan dimlamani ko'rsatib bermoqchiman. Uchun 4 ta kartoshka, 1 gram, 1/2 gram jigar, 200 gram yog', ya'ni 2 cho'mich yog', ukrop, 1 ta pomidor, 1 ta bolgarski, 4 ta zupchik chesnok и tuz, garoshka mushtdan, lablog'i ris ketadi. Sizlarga hozir tayyorlab ko'rsataman. Birinchi kartoshkani to'g'rab olamiz. Kimga qanday yoqsa menga shu shakl ma'qul. Damashni qo'yib qovurib olamiz buni. Buni mehmon kelsa yoki biron yig'imda ham birinchi ovqat qilib tortsangizlar bo'ladi. Juda shirin chiqadi. Ikkinchi bolgarska. Qolib ketmaslik uchun shu shaklda to'g'raymiz. Помидорды в шеколде тураем. Будет структура баламыс. Endi ukropni to'g'raymiz. Buni ham shu shaklda to'g'raymiz. Buni yo'qolib ketmaslik uchun. Endi jigar to'g'raymiz. Moskvada qaysi bozorlar bo'lsa topiladi jigar. Magazinlarda sotilishini bilmayman. Mana shaklda to'g'raymiz. Енді бұны таяқтаймыз.
Yog'imizni dog'lab, endi jigarni solamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Balans endi balans ol. Jigarimiz bu shekilda qoriladi, baland olovda. Endi kamroq tuz sepamiz. Endi bir marta aralashtiramiz. Endi birinchi bal Endi yana to'rt dona sinoq ustiga qo'yamiz. Помидорды. Помидоры солып будем, снег соланец и зеленый. И ходим туда. Endi tagini past olovga qo'yib 30 minut dimlaymiz. Buni 30 minut dimlanguncha kartoshkani adenni qovurib olamiz. Endi bir qo'zg'aymiz buni. Yaxshi aralashtiramiz. Endi kartoshkamiz qovurilgan, tayyor. Yon tarafiga qo'yamiz. Yana 5 minut damlaymiz. Azizlar, damlamamiz tayyor bo'ldi. Yoqimli ishtaha hammalaringizga.